Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Mavlona Muhiddin darvozaxonaning tagidagi yertolada o'tirar, to'g'rirog'i dam o'tirar, dam oyoq ostida ivirsib yotgan temir tersak, eski qurol aslaha, egar jabduqlar orasida turtinib surtinib betoqat aylanar edi. Yertola zindonday zimziyo, umrida zindon ko'rmagan Mavlona Muhiddin zindonga tushganiga amin edi. Uydan chiqishda Mavlona uni Ko'ksaroyga so'roqqa chaqirganlariga, so'roqdan keyin qo'yib yuborishlariga amin edi. Qiblagohi Salohiddin Zargar ham quloqiga shunday deb shivirlagan edi. Shuning uchunmi, boshqami, ishqilib yo'lda kelayotganlarida Mavlona so'roq haqida emas, ko'proq ali xushchi bilan bo'ladigan yuzlashish to'g'risida o'ylagan, chunki uni o'ylashi bilan rasadxonadagi to'qnashuv esiga tushgan edi. Bu uchrashuv sira xayolidan chiqmas, har eslaganda Alining "Yodingda bo'lg'ay Mavlona Muhiddin, tepangda ustodning arvohi bordir" degan so'zlari quloqlari ostida yangraganday bo'lardi. Ko'ksaroyga yetib otdan tushayotganlarida ham go'yo hozir ali qushchi kutib oladiganday yuragi orqasiga tortib ketdi. Lekin uni ali qushchi emas, turqi tarovatlari sovuq, qo'rs yasovullar qarshi olishdi. Darvozaxonadan olib o'tishgach, xuddi quduqqa tushayotganday tik zinalardan yurib, qandaydir yertolaga boshlab tushishdi-da, shu zimziyo zindonga itarib yuborib, eshikni zanjirlashdi. Hamisha Ko'ksaroyga chaqirilganida serjilo, charog'on xonalarda, shohi va kimxob ko'rpachalarda o'tirib, ustodning gulgun suhbatlarini tinglashga o'rgangan Mavlona Muhiddin es xushidan ayrilganday qayerga kelib qolganini tushuna olmay uzoq turdi. Uni oyoqlari ostida izg'ib yurgan kalamushlar hushiga keltirdi. U sochlari tikka bo'lib o'zini eshikka otdi. Jon talvasasida nimjon mushlari bilan eshikni do'pposladi. Og'ir mis halqalardan ushlab yulqidi. Lekin temir bilan qoplangan zilday eshik qimirlamadi ham. Qo'rquv va dahshatdan sovuq ter bosgan Mavlono eshikni qo'llari qonaganicha do'p bosladi. Keyin uni ochishga ojiz ekani, bu sovuq qabrga tiriklay ko'milganini o'yladi-yu, yerga tiz cho'kib, yosh boladay hungrab yubordi. "Yo Parvardigori olam, osiy bandangni o'zing kechirgaysen." U ko'zlaridan tirqirab oqqan yosh tomchilarini qo'llari bilan artib, yum-yum yig'lar ekan, bu jahannamga tiriklay ko'milgani bejiz emasligini, Haq taolo oldida kechirilmas gunoh qilganini o'ylab, o'zidan koyinishga tutindi. Ha, u kecha-yu kunduz toat ibodat qilib, xilvatda istig'for aytib o'tirish o'rniga dahriy shohga shogird tushib, dahriy ilmlar ila shug'ullandi. Ul sarvari koinotning dargohi ilohiysiga ko'z tikdi. Allohdan qo'rqmay, falakiyot sirlarini ochmoqqa jazm qildi. Shaytonning izmiga kirib, ko'p noshariy ishlar qildi. Endi Haq taolodan qo'rqmoq o'rniga uning noshukur bandasi ali qushchidan qo'rqib o'tiribdi. Egar jabduq va temir tersaklar orasida izg'ib yurgan kalamushlar yana oyog'idan tortqiladi. Mavlona o'rnidan sakrab turdi. Yana boyagiday sochi tikka bo'lib, o'zini eshikka otdi-yu, butun vujudi quloqqa aylanib, qotib qoldi. Tik pillapoyalardan tushib kelayotgan dukur-dukur oyoq tovushlari eshitilardi. "Yo Parvardigor, o'z hifzi himoyatinga olg'aysen." Dukur-dukur oyoq tovushlari yaqinlashib, qulf kalitlarning sharaq-shurog'i eshitildi. Og'ir eshik g'irchillab ochilib, tor yo'lakda mashal ushlagan ikki yasovul ko'rindi. Mavlona Muhiddin, men, Kamina. Mavlona Muhiddin o'zini mashalga otdi. Mashal ushlagan g'ilay sipoh uni yelkasidan ushlab qattiq silkidi. "To'xta, aqlingdan ozibsen Mavlona, orqamdan yur." Mavlona Muhiddin tor yo'lakning sovuq devorlarini paypaslab, tik zinaning pog'onalaridan apil-tapil hatlab yuqori ko'tarilarkan yana o'pkasi to'lib ko'ziga yosh oldi. Vo darig, nahot tag'in bu yorug' dunyoni ko'rmoq nasib bo'lur. Zimiston yo'lakdan o'tgach, oldinda borayotgan yasovullar, uni qandaydir bostirmalar, otlar kishnagan otxonalar, gurs-gurs bosqon urilib, temir tersaklar taraq-turuq qilgan yer to'lalar yonidan olib o'tishdi. Hovliga chiqqanlari hamon Mavlononing ko'zi osmon to'la yulduzlarga,
Ko'ksaroy gumbazining ustida osilib qolgan va go'yo sof tilladan yasalganday tiniq yaltillagan yarim oyga tushdi. Tushdi-yu, darhol ko'zini olib qochdi. Nazarida ko'kda milt-milt yongan yulduzlarga qarash shakkoklik bo'ladiganday tuyulib, gunohkor bandangni o'zing kechirgay sen Tangrim deb qo'ydi. U qayoqqadir shoshar, lekin nega shoshayotganini o'zi ham bilmas, hamma narsa tushida bo'layotganday tuyular edi. Quduqday chuqur, mudhish yerto'ladan keyin ular kirgan charog'on xonalar, oltin shamdonlarda yongan yuzlarcha shamlar, qubbasimon lojuvard shiflarda tovlangan tilla qandillar, oyoq ostiga to'shalgan mayin ipak gilamlar uni g'alati holatga solib qo'ydi. U go'yo bu muzayyan serhasham xonalardan tushida o'tib borayotganday bo'lar, boyagi mudhish go'r ham, bu charog'on xonalar ham hammasi tush bo'lib chiqishini tilar edi. U faqat chetlariga dur va inju qadalgan o'ymakor eshik oldida to'xtab, ko'k kimxob to'n kiygan sersavlat odamni ko'rgandagina hushiga keldi. Bu odamni u qayerdadir uchratgan edi. Ha, uni qudasi Amir Ibrohim Tarxonning uyida ko'rgan edi. Ismi sharafi Amir Sulton Jondor Tarxon edi chamasi. Amir Jondorning qip-qizil sersoqol yuzida achinish ifodasi jilva qildi. U qovog'ini o'yib, "Tugmalaringizni soling, sallangizni tuzating, Mavlono," dedi. "Hozir davlat panohiga qulluqqa kirasiz." Mavlono Muhiddin shosha-pisha movut chakmonining tugmalarini soldi. Ixtiyoriga bo'ysunmagan qaltiroq qo'llari bilan sallasini tuzatgan bo'ldi. Ichkariga kirib ketgan Amir Jondor qaytib chiqib imo qildi. "Kiring." Mavlono Muhiddin yana tush ko'rayotganday bo'lib ichkariga kirdi. Kirdi-yu, odatda ustod Mirzo Ulug'bek o'tiradigan oltin taxt yonida qovog'ini solib turgan, sirak mo'ylovi g'alati dikraygan, zahil yuzli novcha odamni ko'rib, poyga tiz cho'kdi. Qo'llarini ko'ksida qovushtirib, taxt yonida oyoqlarini kerib turgan Mirzo Abdullatov yer ostidan Amir Jondorga ko'z tashladi. "Mavlono Muhiddin shumi?" "Shu," bosh irg'adi Amir Jondor. Shahzoda istehzoli jilmayib labini tishladi. U Mavlono Muhiddinni birinchi ko'rishi edi, lekin dong'i ali quchidan kam bo'lmagan bu odamning risolalarini ham mutolaa qilgan edi. Mutolaa qilgan paytlarida mashhur risolalarning muallifi unga nechundir tamom boshqacha, nigohi o'tkir, soqoli ko'ksiga tushgan, kalondimoq bir alloma bo'lib tuyulgan edi. Shahzoda bu odamning o'z e'tiqodidan voz kechib, bosh egib kelgan bu allomaning ali quchidan ham zabardast va shiddatliroq bo'lishini istar edi. Bu yerda esa qora movut chakmoni ozg'in tanasida qopday shalviragan nimjongina bir kimsa oyoqlari ostida yumalab yotardi. Mirzo Abdullatov bir-bir bosib uning tepasiga bordi. "O'rningizdan turing, Mavlono." Mavlono Muhiddin shosha-pisha o'rnidan turib, shahzodaga ko'z qarini tashladi-da, singan tayoqday ikki bukilganicha qotib qoldi. Shahzodani uning ko'zlari hayratga soldi. Mavlononing qo'rquvdan katta ochilgan ko'zlari xuddi go'zal nozaninlarning ko'zlariday serkiprik va allaqanday ma'sum edi. Shu sabab bo'ldimi, negadir shaxtidan tushib, "Nechun qaltiraysiz, Mavlono?" dedi. "Yuqoriga o'ting, o'ltiring." Mavlono Muhiddinning javdirab turgan ma'sum ko'zlarida qo'rquv aralash ta'jub aks etdi. U xuddi uyqudan uyg'ongan odamday talmovsirab, "Qulluq vali ne'mat," deb g'udrandi. "Kamina oyog'ingizga yukunmoq tilagida keldim." "Yuqoriga o'ting, o'ltiring, Mavlono." Shahzoda kulib, ustiga ipak ko'rpacha yopilgan kursini ko'rsatdi. Shahzodaning kulganini ko'rib, Amir Jondor ham kulimsiradi. "O'ting, Mavlono, o'ting." Mavlono Muhiddin go'yo bu kutilmagan takallufga inonmaganday juratsizgina yurib borib, shahzoda ko'rsatgan kursiga omonatgina o'ltirdi. Shahzoda qo'llarini ko'ksida qovushtirganicha unga yaqinroq kelib to'xtadi. "Mavlono Muhiddin, men sizning ilmi riyoziyot va falakiyot bobida bitgan risolalaringizni mutolaa qilgan edim." U so'zini tugatmagan ham ediki, Mavlono Muhiddin apil-tapil o'rnidan turib ta'zim qildi.
Davlat panoh, af etganlar, bandayi g'ofilni shayton yo'ldan ozdirgan edi. Mirzo Abdullatov ijirg'anib yuzini bujmaytirdi. U Mavlona Muhiddindan bu gapni kutmagan, bilaks, Mavlona o'z e'tiqodlarini himoya qilishini istar, chunki Ali Qushchi bilan bo'lgan to'qnashuvdan keyin u negadir ilmi falakiyot bobida bahs qilishni, dong'i olamga ketgan bu allomaga o'z ilmi, aql idrokining o'tkirligini ko'rsatib, so'ng uni haq yo'lga qaytarishni tilar edi. Mavlona bo'lsa, shayton yo'ldan ozdirgan deng Mavlona. Shunday vali ne'mat, shayton. Demak kim, o'zingiz bitgan risolalarga endi o'zingiz inonmaysiz. Inonmayman, Davlat panoh. Shahzoda kinoyali kulimsirab, yer ostidan Amir jondorga qaradi. Amir esa, Mavlona yaxshi odam degan ma'noda iljaydi. Shahzoda undan yuz o'girib yana qovog'ini soldi. Qiziq, uning irodasiga so'zsiz bo'yin egishga tayyor turgan bu nimjon Mavlona nechundir shahzodaning g'ashini keltirmoqda edi. U hozir nima istaydi, o'zi ham bilmas edi. Agar Mavlona Muhiddin Ali Qushchiga o'xshab, o'z so'zi, o'z e'tiqodida qattiq turganida, shahzoda ehtimol boyagidan ham darg'azab bo'lar, balki uni jallodga topshirishdan ham toymas edi. Lekin ajabo, Dahriy shohning suyukli shogirdi hisoblangan, dong'i mag'ribdan mashriqqacha ketgan bu fozilning subutsizligi ham unga nechundir yoqmadi. U ko'nglining bir chetida Ali Qushchiga qarshi chiqqan alloma Ali Qushchidan ham iqtidorliroq bo'lishini istardi. Mavlona esa Mirzo Abdullatovning dilidagi qiziqish birdan so'ndi qoldi. U Amir jondorga olib ket uni deb buyurmoqchi bo'ldi-yu, kitoblar esiga tushib Mavlonaga yuzlandi. Rasadxonadagi kitoblar sonini bilursiz, Mavlono? Mavlona Muhiddin ko'zlari yana sadoqat bilan miltirab bosh irg'adi. 15-16 ming jild, ehtimol kim undan ham ko'proqdir, pushti panoh. Qaysi kitob, qaysi qo'lyozmalar yo'qolganini yaxshi bilasizmi? Bilmoq qiyin emasdir, Davlat panoh. Xo'sh, Mirzo Ulug'bek hazratlari barcha nodir kitoblarni, kufr kitoblarini deng. Af eting, Davlat panoh. Barcha kufr kitoblarni ajratib alohida saqlar edi. Bular orasida Rum va Chindan, Misr va Farangistondan, Hind va Istanbuldan kelgan kitoblar, noyob qo'lyozmalar bo'lar edikim, bari yo'qolgandir. Mavaraunnahr va Xuroson donishlarining asarlari alohida saqlanar edikim, bular ham bir necha ming jilddan ortiq edi. Bu kitoblarni Ali Qushchi yashirganini qaydan bilasiz? Mavlona qult etib yutindi. Mavlona Ali Qushchi o'z og'zi bilan iqror bo'lgan edi, Davlat panoh. Oltin va javohirlarni yashirganiga ham o'z og'zi bilan iqror bo'lganmi? O'z og'zi. Mavlona Muhiddin gapira olmay duduqlanib qoldi. Xo'sh, shahzoda bir hatlashda uning yoniga keldi va o'rnidan turmoqchi bo'lgan Mavlononi yelkasidan bosib o'tkazdi. So'zlang, Mavlono. Ustod, Mirzo Ulug'bek hazratlari. Mavlona Muhiddin rangi o'chib jim qoldi. Xo'sh, baqirib yubordi shahzoda. Padari buzrukvoringiz toji taxtdan judo bo'lishidan bir hafta muqaddam Mavlona Ali Qushchini chaqirib, bu gunoh yumushni unga yuklagan ekan kim, u zot kaminani bu sir sinoatdan voqif qilgan edi. Ne maqsadda sizni voqif qilgandir? Maqsadi bu gunohi azim yumushga kaminani ham tortmoq edi. Siz bosh qo'shmadingiz. Aslo, Davlat panoh, faqirni bu gunoh yumushdan Haq taolo o'zi asramish. Shahzoda yer ostidan yana Amir jondorga qaradi. Bo'shashib turgan Amir jondor ko'kragini kerdi. Qaddini rostlab, "Chaqiraymi?" dedi. "Mavlona Ali Qushchini olib kiraylikmi?" Ali Qushchining ismini eshitgan Mavlona Muhiddin yalt etib Amir jondorga qaradi. Javdiragan serkiprik ko'zlarida qo'rquv aralash bir iltijo jilva qilardi. Amir jondor rangi o'chib, "Mavlonoda ayb yo'q," dedi yolvorgan tovushda. "Imonsiz Ali Qushchi." Shahzoda sirak mo'ylovi g'alati dikrayib, "Yo'q," dedi qat'iy. "Mavlonani ul murtadning yoniga elting. Ikkovini bir zindonga tashlang. Mavlona bu so'zlarni ul betafiqning bo'yniga qo'ysin. So'ngra birga olib kelasiz." Mavlona Muhiddin kursidan holsizgina sidirilib tushib, shahzodaning oyoqlari ostiga yiqildi. "Shafqat qilgaysiz, Davlat panoh. Olib ket buni."
Shahzoda ko'zlari yonib, baqirib yubordi. Rangida qoni qolmagan Amir jondor nimjongina Mavlonani qo'ltig'idan oldi. Sabr qiling, Mavlono. Mavlono Muhiddin Amirning so'zlariga quloq solmay, uning qo'lida yosh boladay talpinar, ko'z yoshlarini yuziga surtib, yum-yum yig'lar edi. Shahzoda afti burishib, teskari burildi. Salohiddin zargar o'g'lini kutib, tong otguncha mijjiq qoqmadi. Tiq etgan tovush eshitilsa yuragi o'ynab, eshikka tikilib tong ortirdi. Mavlono Muhiddindan darak bo'lmadi. Uni Ko'ksaroyda olib qolganlariga endi shubha qolmadi. Ko'ksaroyda olib qolishning ma'nosini yaxshi tushungan, saroy tagidagi zindon va yertulalar to'g'risida bir-biridan mudhish gaplar eshitgan Salohiddin zargar vahima bosib, o'zini qayerga qo'yishni bilmay qoldi. Umri bino bo'lib, xastalikdan chiqmagan, qizday nimjon va nogiron farzandi bu zax hibsxonalarga, kana va burgalarga to'la ma'shum zindonlarga tushsa, ne bo'ladi? Holi ne kechadi? Necha kunga bardosh bera oladi? Nahot u qarigan chog'ida yolg'iz o'g'lidan, ko'zining gavharidan ayrilib qolsa, o'zing madad bergay sen parvardigor olam, bir oyog'i yerda bo'lsa, bir oyog'i go'rda turganida u qayga boradi? Dodani kimga aytadi? Arz qilib boradigan birdan bir odam janob xomush bo'lsa. Zargar uning aytganini qilaman deb bu uqubatga giriftor bo'ldi. Lekin Hazratdan boshqa kimga boradi? Kim uning joniga ora kiradi? Salohiddin zargar o'ylay-o'ylay yana Hazratning oyog'iga bosh urishga ahd qildi. Bomdod namozini o'qib bo'lgach, egniga tuya junidan to'qilgan iliq chakmonini, boshiga gullik olacha taqiyasini kiyib, ustidan oq shoyi sallasini o'radi. Tokchadagi po'lat qutichalarning birini ochib, nafis tovlangan zeb zinatlar orasidan biri feruza, biri yoqut ko'zli ikkita tilla uzuk oldi. Odatda u Hazratni yo'qlab borganida bitta qimmatbaho zinat inom qilar, bugun nechundir uning yoniga yana bittasini qo'shdi. So'ng bandiga dur qadalgan serhasham asosini qo'liga olib, uydan chiqdi. Osmon og'ara boshlagan, bog'dagi yuksak oq teraklarning uchlari yaltirab qolgan, lekin hali oftob chiqmagan edi. Salohiddin zargar hovlidagi toklarning tagidan o'tib, darvozaga borib qolganida orqadan "Buva, buvajon" degan ovoz eshitildi. Yengilgina kiyingan Xurshida Bonu yuziga tashlab olgan harir durrasini halpiratib, chopqillab keldi. Rangi o'chgan, uyqusiz ko'zlarida mungli istirob, lablari yig'lashga tayyor go'dakning lablariday pirpirab uchardi. "Buvajon, qayga? Bizni tashlab qayga borasiz?" Salohiddin zargar suyukli nabirasining ko'zlari jiqqa yoshga to'lganini ko'rib, o'zi ham qo'l tetib yutindi. "Qo'rqma, bolam, tezda qaytaman. Dadangdan xabar olib qaytaman." "Ko'ksaroyga borasizmi?" dedi Bono shivirlab. "Ko'ksaroy, Ko'ksaroyga bormang, buvajon." Chol sekin bosh chayqadi. "Yo'q, Ko'ksaroyga emas, boshqa bir joyga borib kelaman. Dadangdan xabar topmoq darkor, bolam." "Dadam?" Xurshida Bonu gapira olmay kaftlarini yuziga bosib yig'lab yubordi. "Dadam bechoraga qiyin bo'lur, buvajon. Men bilaman, qiyin bo'lur." Salohiddin zargar sergaklandi. Oppoq qoshlari bir-biriga tutashib, "Neni bilasan?" deb so'radi. "Buvajon, Mavlono ala xushchi zindonga tushgan emish. Shahzoda barcha ilm ahllarini qirg'in qilmoq niyatida emish." "Kim aytdi? Qaydan eshitding bu so'zni?" Salohiddin zargarning cho'qqi soqoli dikkayib, ko'zlari ola kula bo'lib ketdi. Xurshida Bono aytmaydigan gapni aytib qo'yganini sezib boshini egdi. "Eshitdim. Eshitib qo'rqib ketdim, buvajon." Salohiddin zargar qovog'ini soldi. "Qo'rqma, bolam. Shahzoda ilm ahlini emas, dahriylarni, dini islomiyaga qilich ko'targan diyonatsiz kofirlarni quvg'in qilur. Sening dadang esa Haq taoloni dilidan ham, tilidan ham qo'ymagan bir faqiru haqirdir. Inshaalloh Tangri taolo uni o'z panohida saqlar. Bor, yumushingni qil, bolam." Salohiddin zargar nabirasining peshonasidan o'pdi-da darvoza tomon yo'naldi. "Yo Rabbim, bu mashum xabarni, Mavlono ala qushchi zindonga tushganini qaydan eshitmiş?" Bostirmaning tagida chelakka o't yoqib, isinib o'tirgan qorovul Salohiddin zargarni ko'rib, o'rnidan sakrab turdi. Belbog'idagi kalitlar orasidan bittasini olib, darvozaga qarab chopgan edi,
zargar to'xtatdi. Tunda hovliga birda yarim odam kelmadimi? Yo'q, hojam, odam tugul pashani ham yo'latmadim. Sergak bo'l. Kaminadan beruxsat bir odam kirsa kallangni olaman. Salohiddin zargar qo'lidagi asosi bilan yerni doq-doq urib darvozadan chiqdi. Lekin Xurshida bonuning aytganlari-yu, bu so'zlarni qaydan eshitdi degan fikr mozor kalonga yetib borguncha ko'nglidan chiqmadi. Ochiq maydonning har joy har joyida qalandarlar guruh-guruh bo'lib gulxan yoqib isinib o'tirishar. Masjid ro'parasidagi xonaqoqning oldida boshqa bir guruh darveshlar qozon qaynatishardi. Salohiddin zargar tashqari hovlidagi chinor tagida o'tirib hazratning chaqirishini kuta boshladi. Odatda u kamdan-kam kutar, zargar kelishi bilan hazrat darhol chaqirtirib olardi. Bu safar hazrat huzurida mo'tabar bir zot bo'lsa kerak, ichki va tashqi hovlidagi muridlar oyoq uchida yurishar, bir-birlarining quloqlariga shivirlashib so'zlashar, turnaqator bo'lishib oshxonadan ichkariga kumush barkachlarda ovqat tashishar edi. Ahyon-ahyonda allaqanday qalandarlar, tund yuzli yasovullar ot choptirib kelishar, ularni hech kim kuttirmas, kelishlari bilan ichkari hovliga olib kirib ketishar edi. Nihoyat, qizday nozik yosh murid kelib, zargarni ichkariga taklif qildi. Salohiddin zargar yosh muridning ketidan ichki hovliga tomon yurarkan, go'yo hozir hazratdan noxush gap eshitadiganday yuragi uvushib ketdi. Salohiddin zargar poygakka tiz cho'kib, kamoli ehtirom bilan salom berdi. Janob xomush tiz cho'kib, kamoli ehtirom bilan salom bergan Salohiddin zargarga yer ostidan bir qarab qo'ydi-da, boshini xam qilib, tasbih o'girishda davom etdi. "Ne arzi ixlosing bor, Hoja Salohiddin?" dedi. Fursat ziq. Salohiddin zargar o'tirgan joyida tavozi bilan ta'zim qildi. Allohga shukrkim, sohib nazar pushti panohimning muborak qo'llarini olmoqqa musharraf etmishdir. So'zla zargar, Dorus saltanada ne so'z bor? Ahli tijorat orasinda ne xabar bor? Salohiddin zargar yuragi uvushib, "Pirim," dedi ovozi qaltirab. "Shu kecha Ko'ksaroydan sipohlar kelib, yolg'iz farzandim Mavlono Muhiddinni olib ketgan edilar. Qaytib kelmadi, pirim." Hazratning lablariga bilinar-bilinmas kulgi yugurdi. "Qaytmasa, zurriyotingiz Mavlono Muhiddin shahzodaga yoqib qolgandir, pirim. Yoxud bilaks, mutaraddid farzandingiz o'z birodari Ali Qushchi bilan yuzlashganda bu dargohi tabarrukda qilgan ahdu iqrorini tardid qilgandir." Salohiddin zargar tili kalimaga kelmay g'uldirab qoldi. "Beayb Parvardigor, osiy banda, gunohini af etgaysiz, pirim." "Osiy banda," dedi hazrat soqolini serkillatib. "Seni yaxshi bilaman, zargar. Ul takabbur shohni pushti panoh aylab, uning mehri muruvvati ila boylik orttirib, endi tavba tazarru qilasan, pirim. Sadoqati zohir qulingiz." Salohiddin zargar ikki bukilganicha peshonasini gilamga qo'yib jim qoldi. Mudhish qo'rquv uni gangitib qo'ygan, xayolida faqat "Yo Rabbano, o'zing shafe bo'lgaysan" degan fikr takrorlanar, lekin tili kalimaga kelmas edi. "Innalloho ma'sobirin, sabr qiling zargar." Hazrat xomush yostig'i ostidan shaqildog'ini olib shaqqillatdi. Eshikda darhol yosh murid paydo bo'ldi. "Devona Dovulbek keldimi?" "Kelmish, pirim. Ayt kirsin." Salohiddin zargar kimdir yoniga gurs etib cho'kkalaganini eshitib, qo'rqibgina ko'z qirini tashladi. Uning yonida juldur kiyimli darvish emas, beliga oysimon egri qilish taqqan, boshiga dubulg'a kiygan bir ko'zi g'alay sipoh cho'kkalab o'tirardi. "Xo'sh, qochoqdan xabar topdingmi, darvish?" "Yo'q, pirim. Bir qochoq qarnoqingni topolmasang, nechun seni qalandar boshi qildim? Nechun uddaburon deb Ko'ksaroyga yasovul boshi qildim, qashqir? Gunohkor men, pirim. Ne chora, Dorus saltanada titmagan joyim, kirmagan teshigim qolmadi." Qalandar qarnoqining nomini eshitgan Salohiddin zargar boshini sal ko'tarib quloq soldi. Nechundir nabirasining boyagi so'zlari esiga tushib, yuragi shig' etdi. Qashqir o'tirgan joyida pitirlab, "Inshaalloh topamiz, pirim," deb bidirladi. "Yer yutsa-da topamiz u badbaxtni.
Janob xomush ko'ngilsiz gapni boshqa yoqqa burmoqchi bo'lib, "Xo'sh," dedi. "Bu odamni taniysanmi, darvesh?" Qashqir Salohiddin zargarga qiyo boqib ishlaydi. "Bu zoti sharifni tanimaydirg'on kimsa butkul Mavaron nahrida yo'qdir, pirim. Bu zotning zurriyoti Mavlona Muhiddin hibsga olingan emish, xabaring bormi?" Qashqirning labidagi tabassum soxta g'amgirlik bilan almashdi. "Nadomatlar bo'lg'aykim, bu noxush yumush faqirga yuklangan edi, pirim. Xo'sh, so'zla. Mavlona Muhiddin hibsda, ala xushchi bilan bir joyda yotibdi, pirim."